davriy sistema va davriy qonun 31 test qaysi javobdagi elementlarning ionlanish potentsiali kamayib boradi ionlanish potentsiali yoki ionlanish energiyasi davr bo'yicha guruh bo'yicha guruh bo'yicha kamayadi davr bo'yicha esa ortadi ortadi mana shu ketma ketlikda o'zgaradi Xo'p, endi geliy neon argon kripton mana bu yerga qaraydigan bo'lsak agar geliy neon argon kriptonga geliydan demak kriptongacha kelyapti ya'ni radiusi ortib borish tartibi bu yerda guruh bo'yicha ketma ketlik berilgan biz aytdikki guruh bo'yicha kamayadi deb aytdik demak ushbu ketma ketlikda kamayadi yo'lanish potensiali kamayib boradi deyapti bu to'g'ri keladi sezi rubidi kaliy natriyga qaraymiz demak sezi mana sezi rubidi kaliy natriy bu esa demak guruh bo'yicha faqat teskarisi eng yuqori vakilidan guruhdagi past vakiliga qarab o'zgaryapti demak mana buni teskarisi bo'ladi mana bunaqasiga bo'lsa bu yerda ortadi bo'ladi demak bu xato bo'ladi C variant b variantga qaraymiz litiy kali natriy vodorod berilgan litiy demak litiydan keyin kali kelyapti undan keyin natriy kelyapti undan keyin esa vodorod bu yerda umuman chalkashib ketgan aralashib ketgan ortadi kamayadi ortadi kamayadi bo'lib ketgan yoki kamayadi ortadi shu qilib bir xil ketma ketlikda o'zgarmagan o'sha uchun bu javob ham xato bo'ladi d d variantga qaraymiz magniy kalsiy stronsiy berii berilgan magniy kalsiy stronsiy va undan keyin bei demak magniydan kalsiyga o'tgan paytda kamayadi kalsiydan stronsiaga o'tgan paytda kamayadi lekin berilliga o'tgan paytda ortadi faqat kamaymaydi ha? demak bu ham xato bo'ldi bizaga esa kamayib boradi debdi. boshqa javoblari demak ortadigan joyi ham bor o'shaning uchun b d C javoblarini olmaymizda a javob to'g'ri deb olamiz